assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari va ingliz tilini o'rganayotgan do'stlarimiz mana bugun ingliz tili darslarimizning yettinchi qismiga ham yetib keldik demak bugungi darsda sizlar bilan ze artikllari haqida gaplashib o'tamiz biroz qiyin tuyulishi mumkin oldindan lekin darsimiz so'ngida son biz umid qilamiz siz bularni oddiy narsa ekanligini tushunib yetasiz demak boshladik z artikllari o'zbek tilida bu artikl artiklga teng narsa bu u degan so'zlar hisoblanadi ya'ni bu kitob yoki u ruchka u odam yoki bular ular degan narsa misol uchun anavi ən, ən, kitoblar ya'ni o'sha şey, e, kitoblar degan ma'noda ishlatiladi z artiklla lekin har doim ham emas bu narsa tarjima qilayotganingizda aynan bu so'zlarni z shaklida ya'ni z shaklini bu u qilib tarjima qilishingiz mumkin endi mana bu yerda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa e, biz o'zbek tilida hech qanday qo'shimcha ishlatilmaydi lekin ingliz tilida dunyoda yagona hisoblangan narsalar yoki soni cheklangan narsalar oldidan z artikl ishlatiladi misol uchun mana ko'rib chiqamiz birma bir mapar. yer shari ingliz tilida yer shari o'zi asli urts bo'ladi urs yana bir bor qaytaraman urs t xni s qilib o'qiysizlar urs lekin dunyoda bir yagona bo'lgani uchun uni oldidan z artikl ishlatiladi demak qoida daftaringizga yozib olishingiz mumkin dunyoda soni jihatdan cheklangan yoki yagona bo'lgan narsalar oldidan the artikli ishlatiladi ko'pincha demak yer shari the earth dengiz the sea the sea dengizlar ko'p lekin baribir son jihatdan cheklangani sababli aynan shu so'z oldidan the artikl ishlatiladi keyingisi dunyo the world yana bir bor qaytaraman the world the world the the world keyingisi oy ya'ni oy the moon the moon the moon ikkita e o bo'lsa demak uni u qilib o'qilishi mumkin ekan ya'ni moon keyingisiga o'tamiz osmon the sky yana bir bor qaytaraman the sky keyingisiga o'tamiz yer the ground the ground yer shari bilan yer uh, farqi yer shari u dumaloq shakldagi shar bo'lsa ground esa biz yuradigan yer hisoblanadi demak birinchi qoidamiz dunyoda yagona hisoblangan so'zlar oldidan biz z artiklni ishlatar ekanmiz o'zingizga oddiy qilib yozib qo'ying endi ikkinchi qism yana qanaqa holatlarda z artikl ishlatilishi mumkin sifatlar bilan ya'ni odamni qanday ekanligini ifodalovchi so'zlar bilan z artikl ishlatilishi mumkin mumkin qanday holatlarda aynan o'sha sifatdagi odamlarni birlashtirish uchun misol uchun boy bu bir odamni tasviri ya'ni sifati boy uni holatini ko'rsatadi boy so'zi endi boylar demoqchi bo'lsak bizda o'zbek tilida lar qo'shimchasini qo'shamiz ingliz tilida boy so'zi rich misol uchun men boyman desangiz i am rich u boy desangiz he is rich bo'ladi endi boylar demoqchi bo'lsangiz bunga endi sifatlar bo'lgani uchun ko'plik shaklini yasash uchun s yoki i s qo'shmaymiz bular sifat bo'lganligi sababli the rech the rech yana bir bor qaytaraman the rech ya'ni boylar kambag'al so'zi poor poor demak kambag'allar demoqchi bo'lsangiz the poor the poor e'tibor bering bular sifat bo'lganligi sababli bularga ko'plik shakli qo'yilmaydi balki z artikl qo'yish orqali yasaladi keyingisi karlar ya'ni eshitolmaydiganlar the deaf yana bir bor qaytaraman the deaf e'tibor bersangiz demak bu so'zni o'zi bir kishini ifodalaydi misol uchun he is poor u kambag'al endi umumiy jamoa sifatida olmoqchi bo'lsangiz ya'ni kam ta'minlanganlar yoki boylar yoki karlar yoki ko'rlar deb turib jamiyatni aytmoqchi bo'lsangiz demak bu so'zlar oldidan z ni qo'shib qo'ysangiz bo'ldi ekan demak ko'zi ojizlar the blind the blind sog'lomlar the healthy the healthy mana buni t ni s qilib o'qilar ekan the healthy kasallar o'tgan safargi darsimizdan olingan so'z the sick the sick demak ikkinchi qoidamiz sifatlar ularni jamiyat sifatida ishlatmoqchi bo'lganimizda the artikl ishlatar ekanmiz endi keyingi holati the artikl yana bir boshqa holatlarda ham ishlatilishi mumkin qanday holatlarda desangiz aniq bir narsani nazarda tutsangiz ya'ni darsimizni boshida aytib o'tdik z artiklini o'zbek tiliga tarjimasi bu yoki u deya tarjima qilinadi aslida tarjima qilish shart emas aniq bir narsa haqida gapirayotgan bo'lsangiz ze artikl ishlatiladi misol uchun kitob kitob so'zi kitob desam siz har qanday kitobni tushunishingiz mumkin lekin the book desam man sizga qanaqadir signal berayotgandek bo'laman ya'ni o'sha şey kitob deyotganday bo'laman demak the zni tarjimasi o'sha şey, haligi degan ma'nolarda ishlatiladi misol uchun bu kitob this book ana bu kitob that book demak this so'zini tarjimasi bu zat so'zini tarjimasi anavi demak bu kitob this book anavi kitob that book bookni o'rnida xohlagan otni ishlatishingiz mumkin misol uchun bu bola desangiz this child anavi bola desangiz that child demak this va zatni o'rniga z artikl ishlatilishi mumkin ma'lum bir holatlarda ya'ni ikkovimiz ham bilsak misol uchun haligi kitob boru deb turib oldin o'sha kitob haqida siz bilan gaplashgan bo'lsam nima der ekanman the book ya'ni o'sha kitob haligi ki kitob degan ma'noda anglatadi demak gapga e'tibor bering can you give me that book yoki can you give me this book ya'ni sen menga bu kitobni bera olasanmi yoki sen menga ana bu kitobni bera olasanmi degan tarjima kelib chiqadi demak bu yerda sen you give berolmoq bermoq can olmoq demak me menga this bu that ana bu book kitob degani bu yerda mana bu belgini qo'yilishi sababi ya'ni yotiq chiziq Uh, u yoki buni ishlatishingiz mumkin degan ma'noda ishlatiladi demak can you give me this book siz menga bu kitobni bera olasizmi can you give me that book siz menga anavi kitobni bera olasizmi agar bu yerda zni ishlatsangiz can you give me the book ya'ni siz menga haligi uh, yoki boyagi yoki biz biz gaplashgan kitobni bera olasizmi degan ma'no kelib chiqadi endi xuddi uh, shu holatda ana anavilar yoki bular so'zlarini ham the artikliga tenglashimiz mumkin ya'ni ko'plikda ishlatsangiz o'zbek tilida bu so'zni o'zi kifoya misol uchun bu kitoblar deymiz yoki bu kitob deymiz bu so'zini o'zi hisoblanadi o'zbek tilida budan keyin demak otlar ishlatiladi bulardan keyin odatda otlarisma ishlatmaymiz demak ingliz tilida bu bolalar demoqchi bo'lsangiz this ya'ni undan oldingi holatda this ni ishlatib bo'lmaydi bolalar bo'lgani uchun sababli uni ko'plik shaklini ishlatishimiz kerak ya'ni bolalarga nisbatan agar ishlatayotgan narsangiz ko'plikda bo'lsa thisni zisni this olishimiz kerak demak bu biroz cho'zibroq aytiladi demak bu this mana bu this this and these those those hmm? demak bu bolalar demoqchi bo'lsangiz these children This children desangiz xato those children ya'ni ana bu bolalar those children endi keyingisiga o'tamiz ya'ni gapga do you know these children siz bu bolalarni bu bolalarni bilasizmi yoki taniysizmi do you know those children? siz anavi bolalarni taniysizmi bu yerda demak bular bu bolalar yoki anavi bolalar degan ma'noda ishlatiladi demak o'zbek tiliga bularni ham tarjimasi xuddi shu gapni o'zida bu yoki anavi bo'ladi lekin grammatik qoida jihatdan bu yerda mana bolalar bo'lgani uchun this yoki zoni ishlatishimiz kerak ekan yani undan oldingi misolda bu bir yerda birlikda ya'ni bitta kitob bo'lgani uchun this yoki zatni ishlatar ekanmiz endi yani bu yerda z ni ishlatish uh, qo'llashimiz boyagi yoki anavi aynan ko'rinibsiz ko'rsatib turgan narsa o'rnida ishlatishingiz mumkin ekan do you know the children ya'ni siz ana bu bolalarni bilasizmi yoki siz boyagi bolalarni bilasizmi taniysizmi degan ma'noda bo'ladi demak darsimizni yana bir bor boshidan ko'ramiz z artiklini demak dunyodagi bir birda bir, bir, bir bo'lgan narsalar yoki soni cheklangan bo'lgan narsalar haqida gapirganimizda ishlatamiz va sifatlar odamlarni guruhini aytmoqchi bo'lsak ishlatamiz sifatlarni oldidan va uchinchi holati z artikl asosiy ko'p ishlatiladigan holatlar z ya'ni bu boyagi haligi degan aynan bir narsa haqida gapirganimizda z artiklni qo'shib ketar ekanmiz demak o'zbek tilidagi tarjimasi bu yoki u yoki boyagi haligi degan ma'noda ishlatilar ekan e'tiboringiz uchun rahmat darslarimiz sizga ma'qul bo'layotgan bo'lsa albatta do'stlaringizga ulashishni unutmang savol va takliflar bo'lsa bizga murojaat qiling biz bundan juda ham xursand bo'lamiz albatta dars davomida videoda ko'rsatilgan narsalarni albatta yozib olishni va takrorlashni unutmang agarda sizda birga o'rganayotgan sherik bo'lmasa bizni telegram kanallarimizni o'zini maxsus gruppalari bor u yerda sheriklaringiz bilan birgalikda savol javoblar qiling va bilimingizni oshiring men sizlar bilan xayrlashaman uh, keyingi darslarimizda ko'rishguncha